Ты zo'rmisan? O'tirganda kim hisoblar. Kursdoshlar nimada? O'zi kontrakt o'qiysanda, manga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota onalar yaxshimi, onanglar? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi. Uyinglar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandimda, demzira deb tosh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? O'tniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Kulma. Amaki, Yep. Tualet bormi? Yo'q, biz inanib kelayotganku. Ha? A, bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yo'q. Amaki, qayerda u? Ha, Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda optava bor. Aptava nima edi u? Optimallashtirilgan cho'milish asbobi. Amaki, uzoqmi? Isming nima sani? Nurik. Nurik, sabr qilib yuring. Mana keldik. Mana tualet, kir. Amaki, bo'ldi уже, foydasi yo'q. Nimaga? Endi ko'proq влажный kerak bo'ladi, xolos. Yur, ketdik. Ertalabgacha boramizmi? Ha, tezroq yursang boramiz. Tinchlikmi, Panji? Kursdoshlaringni olib kelsa, bir tanishib qo'yaylik. Ochki, bu yoqqa kel. Yoqqa kel. Ochking qimmat ekan, a? Sovg'ami bu? Bu yoqqa, bu yoqqa kelsan. Tushunmadim. Tushunmadim. Akalarimga telefon qilaman. Tushunmadimmi? Любой ga qil. Xohlasam bitta urib seni ham uchirib yuboraman. Tushundingmi? Panji! Assalomu alaykum, amaki. Nima mani mehmonlarim jinni qilyapsan? Просто tanishdik. Tur, yo'qol uyingga. Xo'p, bo'lar. Nima sasiyapti? Sen yuvmadingmi hali? Evvel.